Assalomu alaykum. Sizlar bilan Saidabos Xudoyqulov va Infomir.uz kanali Telegram botlar yaratish mavzusiga doir darslarimizni davom ettiramiz. Umuman olganda ushbu video veb dasturlash haqida, ammo sizlarga bir sirni ochaman. Telegram botlar yaratishda, aynan Telegram web applar yaratishda yoki sizning avvaldan ishlab turgan web loyihangizni Telegram web app ichida ishga tushirishda yuzaga kelishi aniq bo'lgan muammoning yechimini mana shu video davomida sizlarga qisqagina va osongina qilib tushuntirib ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana shu video orqali kanalimizga ilk marotaba kirib turganlar uchun eslatma. Ushbu video Infomir.uz kanalidagi playlistlar bo'limidagi Telegram botlar yaratish darslari deb nomlangan playlistimizdagi darslarning davomi hisoblanadi. Va agar siz ushbu darslarni tartib bilan ko'rmagan bo'lsangiz, iltimos Infomir.uz kanaliga o'ting va bu yerda Telegram botlar yaratish darslari deb nomlangan playlistimizning darslarini tartib bilan ko'rib tashlang. Va Telegram botlar yaratish mavzusida ham nimagadir erisha olishingizni isbotlab qo'ying. Bizning darslardan o'tadigani yo'q, buni baralla ovozda ayta olaman. Shuning uchun sizga tavsiya eta olaman. Telegram botlar yaratish mavzusidan tashqari bizning kanalimizda avtomatlashtirish va parsing, aynan saytlarni buzish, ma'lumotlarni o'g'irlash kabi narsalar, PHP dasturlash tilida mukammal darslar va yana boshqa qiziqarli mavzulardagi videolarni topishingiz mumkin bo'ladi. Siz Infomir.uz kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Men esa bugungi darsligimizni boshlayman. Bugungi darsligimizda biz siz bilan Telegram web app bot yaratmaymiz. Biz avval shunday bot yaratgandik. Ushbu botimiz Green Market deb nomlangandi va biz aynan ikka tovarlar sotiladigan onlayn do'kon qilgandik. Shu botimizga start bosilganda mana bunday menyu o'rniga yoki mana bu yerdagi tugma orqali chiqgan havola, ya'ni web app yordamida biz mana bunday web appni ochishimiz va bu yerda ikka tovarlarni sotib olib, ikki xil valyutada to'lov qilishimiz mumkin edi. Ana shu botni qanday yaratganimizni videosini ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu burchakdagi yoki video ostidagi havoladan o'tib, qanday qilib Telegram web applar yaratish mavzusini to'liqligicha ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi mavzudagi aynan web applarda vujudga kelishi mumkin bo'lgan muammoni tushuntirish uchun esa aynan hostingda bizning Green Market deb nomlangan loyihamizni ochdim va keling bu yerda biror bir papka yaratamiz. Papkaning nomini aynan swap deb nomlaymiz. Istagancha nomlashingiz mumkin, shunchaki menda keyin ushbu fayl bugungi video mavzusi bilan qolishi uchun. Papkamiz ichida index fayl yaratamiz. Va ushbu index faylni tahrirlash uchun VS Code dasturida ochamiz. Faylimiz ochilgach, shunchaki HTML sahifa shakllantiramiz. Buning uchun VS Code dasturida emit bor va emit yordamida mana shunday HTML sahifa strukturasini yaratib olishimiz uchun shunchaki Adobe Illustrator'ni qo'yishimiz kifoya. Va keling bu yerda aynan bir necha sahifali sayt yaratamiz va hozir men videoni tezlashtirib, buni hammasini yozib tashlayman. Menyuyimizni yaratib oldim va sahifamizda qandaydir ma'lumotlar bo'lishi uchun keling istalgan ma'lumotlar bilan shunchaki kontent yaratamiz. Sahifamizda fotosuratlar ham bo'lishi uchun keling internetdan shunchaki istalgan fotosuratni olamiz. Suratni mana bunday manzilini ko'chirib olamiz va bu yerga img tagiga source atributiga ko'rsatamiz. Altga esa shunchaki panda deb qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Va keling mana shu faylimizni ochib ko'ramiz. Buning uchun aynan Green Market papkasi ichidagi swap. Buning uchun aynan Green Market papkasi ichidagi swap qilishimiz kerak. Mana bu yerda saytimiz bor, bu yerda YouTube lessons bor. Va uning ichida Green Market papkasi loyihasi bor va loyiha ichida swap deb nomlangan direktoriya bor. Ushbu direktoriyani ochadigan bo'lsak, bizda mana bunday sahifa hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Albatta, sahifaning dizayni bilan shug'ullanmaymiz bugun. Va keling mana bu fayllarni endi e'tibor bersak, aynan bizning menyuimizdagi boshqa sahifalar yaratilmagan, ularni ham yaratamiz hozir tezgina. Shunchaki HTML fayllar yaratamiz. Va mana shu fayllarga aynan mana shu kontentimizni ozgina o'zgartirib saqlaymiz. Buning uchun shunchaki mana bu kodni ko'chirib olaman, e'tibor bering. Bu yerga tashlab qo'yamiz shunchaki. Barcha sahifalarimiz uchun xuddi shunday amalni bajaramiz. Faqat mana bu yerda ma'lumotlarni ozgina o'zgartiramiz. Sahifa 4 deymiz.
Mana bu yerdə lorum tekstidən uzun lorum bizə yaradı verən tekstlər aldığa ham şunchaki 4 deyib qoyub qoyma adashmasligimiz üçün. Va mana bu title-ni umuman olganda shunchaki qoldirish mumkin yoki sahifa template yozamiz. Va xuddi shunday amalni barcha sahifalarimiz uchun takrorlaymiz. Boshqa sahifalardagi foto suratlarini aynan bir xil bo'lib qolmasligi uchun mana e'tibor bering. Mana shu foto suratlarini o'zgartiraman. Buning uchun shunchaki Google'dan boshqa foto suratlarini olamiz. Hammasini saqlab hostingga yuklaymiz va keling hammasi qanday ishlayotganini bir marta tekshirib ko'ramiz. 4-chi sahifa, 3-chi sahifa, 1-chi sahifa va 2-chi sahifani ham. İndi keling mana shu web loyihamizni shunchaki web app sifatida bizning Dream Marketimizda ko'rsatamiz. Buning uchun shunchaki index failga yo'naltirishim ham mumkin yoki mana bunday qilib aynan shu papkaga yo'naltirishim ham mumkin. Dream Marketni mana bu yerda loyihalarimiz ro'yxatda ochamiz va bu yerda app PHP'ni ochamiz tahrirlash uchun albatta. Mana bu yerda foydalanuvchi start bosganda unga web app yuborilardi. Biz admin bo'lganimiz uchun adminga yuboriladigan web applar ro'yxatini ko'ramiz va bu yerda aynan o'zimizga mana shu web loyihani web app sifatida yuboramiz. Buning uchun shunchaki mana bu yerda web app turiga mansub bo'lgan yangi bitta tugma qo'shaman va mana shuni saqlab bizning botimizni ishga tushirib ko'ramiz. Startni bosamiz. Va bizning do'kon ikkinchi tugmamizni bosamiz va bu yerda bizning aynan mana shu veb loyihamiz ochilayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi video boshida aytilgan muammo haqida gaplashadigan bo'lsak, hamma gap shundaki, veb applarning mana bu boshqa sahifalariga o'tishga urinib ko'radigan bo'lsak, Telegram desktop dasturida hammasi to'g'ri ishlaydi, iOS'da ham, ammo Android qurilmalarimiz bizning aynan trafik bo'yicha eng ko'p ishlatiladigan qurilmalar hisoblanadi va aynan bizning veb appimizga ham Telegramga ham eng ko'p holatda Android qurilmalaridan foydalanuvchilar kiradi. Ammo Android qurilmalar ishlatadigan foydalanuvchilarimiz bizning veb appimizni ochib, veb appimizning boshqa sahifalariga o'tishga urinadigan bo'lsa, mana shu sahifa havolasi brauzerda ochilib ketayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunday holatda aynan Telegramdan ham, veb appdan ham chiqib ketiladi. Muammo nimada ekanligini tushungan bo'lsangiz, ana shu muammoni hal etishimiz uchun bizda ikki xil usul bor. Birinchisi aynan single page application qilish, ya'ni bizning sahifamizdagi, ya'ni bizning veb appimizdagi hamma sahifalarni bitta faylda hammasini yaratish va JavaScript yordamida hammasini aynan boshqa sahifaga bosilganda mana shu boshqa sahifani shu yerga yuklab berish. Aslida boshqa sahifaga o'tmaslik demoqchiman. Yoki JavaScriptning shunday kutubxonasi borki, Swap.js deb nomlanadi va Swap.js yordamida biz aynan mana shu muammoni hal qilishimiz mumkin va bu holatimizda bizning ikkinchi uslubimiz ish beradi. Ikkinchi uslubimiz nima? Ikkinchi uslubimiz bu shunchaki sahifani yangilamasdan turib boshqa ma'lumotni, ya'ni boshqa sahifada joylashgan ma'lumotlarni ushbu sahifada yuklab olish. Bunday holatda endi albatta buni single page application qilish, ya'ni bizning veb applarimizni single page application qilishni maslahat beraman, ammo sizning loyihangiz yaratilgan va unda deylik masalan 20 ta sahifa bo'ladigan bo'lsa, siz ularni hammasini bitta faylga tiqib single page application qilib hammasini boshqatdan Vue.js yoki React.js yordamida qaytadan yozib chiqmasligingiz uchun eng oson yo'lini ko'rsataman. Mana shu Swap.js ni men qidirib topdim va bu ishlatish uchun juda ham oson. Swap.js ni loyihamizga bog'lashimiz uchun nima qilishimiz kerak? Mana bu skriptni ko'chirib olamiz va bizning loyihamizda aynan budget cheklari yopilishi oldidan ana shu skriptni bog'laymiz. Va keyingi qatordan yana skript teglarni ochamiz va bu yerda e'tibor bering, shunchaki mana sahifadan ko'chirib olsak ham bo'ladi. Uning dokumentatsiyasidan shunchaki mana bunday qilib yangi konstanta yaratamiz va unga aynan Swap.js ning obyektini initializatsiya qilishimizni ko'rsatib qo'yishimiz kifoya. Va endi sahifamizda qanday qilib ma'lumotlarni sahifani qayta yangilamasdan, ya'ni boshqa sahifaga o'tayotganda brauzer qayta yuklamasdan qanday qilib ma'lumotlarni olishimiz mumkin? Swap.js obyektini faqatgina birinchi ochiladigan sahifamizga
indeks qilishimiz kifoya. Ya'ni foydalanuvchi qaysi sahifaga birinchi bo'lib kiradigan bo'lsa, endi bunday holatda istalgan sahifa bo'lishi mumkin. Menda hozir aynan indeks sahifa birinchi ochiladi va mana shu sahifada initializatsiya qilib bog'lab qo'yishimiz kifoya. Boshqa sahifalarda buni qayta yana yaratishimiz mumkin emas va konstanta umuman olganda dasturda bir marta yaratiladi. E'tibor berishimiz kerak, ya'ni biz aynan nimani qayta yuklamoqchimiz. Biz masalan page 2 ni to'liqligicha yuklashimiz shart emas. Chunki e'tibor bering, bizda faqatgina mana bu qism o'zgaradi. Ya'ni mana bu main taglar orasidagi mana shu section tagidagi aynan content o'zgaradi, ya'ni section tagi o'zgaradi va bu yerda aynan sahifa sarlavhasi, ya'ni mana bunday tekstlarimiz va fotosuratimiz ham o'zgarayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana shu biz o'zgarayotgan kod blogini topganimizdan keyin mana shu blogni o'zgarishini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi va aynan Swap.js aynan qaysi blogni o'zgartirish kerakligini tushunib olish uchun biz ushbu o'zgaradigan, ya'ni yangilanadigan blogimizga shunchaki ID berishimiz kerak va ID bu yerda albatta swap bo'lishi kerak. Mana bunday swap deb yozamiz. Va bu yerda Swap.js ning dokumentatsiyasiga qaraydigan bo'lsak, unga qandaydir animatsiya ham berishimiz kerak deyilgan. Animatsiyani berishimiz shart emas, ammo animatsiyani ko'rsatmasak menda ishlamadi, bilmadim bu qandaydir bug bo'lishi mumkin va aynan animatsiya bo'lishi uchun mana bu yerda shunchaki biz o'zgartirayotgan kod blogiga transition fade degan animatsiya nomini ko'rsatamiz. Bu yerda class beryapmiz va ushbu class aynan nima ish qilishini tushunib olishingiz uchun keling namunada ko'rsatilgan mana bu animatsiyani ham ko'chirib olamiz va mana bu yerda aynan bizning sahifamiz yuklanganda style atributi ichiga ushbu animatsiyani, ya'ni CSS kodimizni shunchaki ko'rsatib qo'yaman va kodimizni formatlab qo'yaman. Endi bizning sahifamizdagi ma'lumotlar boshqa sahifadan yuklanib to'g'ri o'zgarishi uchun mana shu aynan class va ID ni boshqa sahifalarimizdagi mana shu o'zgaradigan, ya'ni qayta yuklanadigan taglarga ham ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Mana bunday qilib hammasiga ko'rsatamiz. Hammasini saqlaymiz va dasturimizni ishlatib ko'ramiz. Sahifamiz yangilangach, bu yerda sahifa 2 ga o'tishga urinib ko'ramiz va e'tibor bering, bizning sahifamiz mana boshqa sahifalarga o'tganimizda aynan zagruzka bilan o'tayotganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bizda Swap.js hali ishlamadi. Hamma gap shundaki, mana bu yerda biz aynan ushbu o'zgarayotgan faylning yoki o'zgarayotgan sahifaning routini to'liq ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Bunday holatda mana brauzerda ko'rishimiz mumkin. Bizda improweb.uz saytidagi 7, ya'ni YouTube Lessons papkasi ichida Green Market loyihasi ichida Swap deb nomlangan papka ichida bizning mana shu fayllarimiz borligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana bunday qilib bizning fayllarimizga, ya'ni menyuimizda mana shuni to'liq qilib ko'rsatib qo'yishimiz shart bo'ladi. Hammasini saqlayman hozir. Mana bizda faqat 4-chi aynan sahifa uchun saqlabmiz. Hammasi uchun ko'chirib olamiz buni. Va yana eng boshidan loyihaning index faylidan boshlab sahifani ishga tushiramiz. Va endi sahifa 2 ga o'tadigan bo'lsak, bizning loyihamiz aynan e'tibor bering, mana sahifa qayta yuklanmasdan boshqa faylga, ya'ni boshqa sahifaga o'tayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bunday holatda aynan perezagruzka bo'lmaydi. Endi bizning Telegram web appimizni ochib ko'ramiz. Buni yopamiz va qayta ochamiz e'tibor bering, bizda ishlayaptimi yo'qmi ko'rish uchun. Va sahifa 2 ga o'tadigan bo'lsak, bizning menyuimiz qolib, aynan biz o'zgartirayotgan kontent o'zgarayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana shu o'rinda telefonda ham ishlatib, muammo hal bo'lganini sizlarga ko'rsatib qoldirib ketaman. Umuman olganda o'ylaymanki, web applar uchun qanday muhim muammoni hal qilayotganimizni tushunib yetdingiz va keling Swap.js haqida ozgina gaplashamiz va videomizni yakunlashimiz mumkin bo'ladi. Demak, eslab qolishingiz uchun bir necha holatlar. Swap.js ni faqatgina bir marta va foydalanuvchi ilk kiradigan sahifada initializatsiya qilib, uni bog'lab qo'yishimiz kerak bo'ladi va undan keyin e'tibor bering, aynan qaysidir havolani biz ochishni istamasligimiz mumkin. Agar biz qaysidir havolani ochishni istamasak, ya'ni Swap.js yordamida yuklashni emas, shunchaki to'g'ridan to'g'ri foydalanuvchini o'tkazishni istasak, bunga shunchaki data, ya'ni uning datasetiga murojaat qilamiz. Data no swap degan atribut qo'shib qo'yamiz. Albatta uning nima deydi?
qiymati muhim emas, shunchaki data no swap deb ko'rsatib qo'ysangiz kifoya, mana bunday tenglikni qo'yishimiz umuman shart ham emas. Va endi agar bizning sahifamizda hammasini yangilab, mana bunday qilib saqlab, sahifamizda hammasini tekshirib ko'radigan bo'lsak, bizning 4-chi mana bosh sahifaga o'taman va 4-chi sahifamiz e'tibor bering, sahifa yuklangancha o'tib ketayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Boshqa sahifalarimiz esa mana bunday animatsiya bilan yuklanyapti. Endi animatsiya mavzusiga keladigan bo'lsak, e'tibor bering, animatsiyani biz istagancha o'zgartirishimiz mumkin. Mana bu klasslar bekorga berilmagan. Ya'ni mana bu transition fade'ni biz aynan klass sifatida ko'rsatdik va unga animatsiya berilyapti. Mana shu holatda biz o'zimizning ham animatsiyalarini qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, deylik, bu yerga transform qo'shamiz. Shunchaki transform va deylik, masalan, translate x bo'la qolsin yoki y bo'lsa ham bo'laveradi. Ya'ni pastdan ko'tarib keladigan yoki pastdan yuqoriga qarab yoki yuqoridan pastga qarab ham ko'tarib keladigan bo'lishimiz mumkin. Va deylik, animatsiyamizning yakunlangan holati bu 0 piksel bo'lsin. Ya'ni translate y 0 ga teng bo'lsin. Uning boshlangan holati esa masalan deylik, masalan 120 piksel qilib ko'rsatadigan bo'lsak va sahifamizni aynan yangilab hammasini ishlatib ko'radigan bo'lsak, e'tibor bering, bosh sahifaga o'taman, sahifani yangilayman va endi agar animatsiyaga bosadigan bo'lsak, e'tibor bering, bizning yuklangan kontentimiz pastdan chiqib kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana pastga qarab ketadi va pastdan qaytadi. Mana bu holatda endi 4-chi sahifamiz bizda swap.js siz yuklanadi. Agar bosh sahifaga qaytib, ya'ni agar 2, 3 yoki bosh sahifani bosadigan bo'lsam, bizning kontentimiz pastga qarab ketib, keyin qaytayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana shunday holatda siz istagan animatsiyangizni ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, deylik, mana bu yerda x qilib ko'rsatamiz. Ya'ni translate x qilib ko'rsatamiz yoki scale qilib ham ko'rsatishingiz mumkin. Hozir ko'ramiz buni ham. Saqlaymiz va sahifani yangilab bizning aynan animatsiyamizni tekshirib ko'radigan bo'lsak, endi bizning kontentimiz yonga qarab ketayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Istasak mana bu yerda minus ham qilib ko'rsatishimiz mumkin, faqat bu holatga qarab, ya'ni chap tarafimizga qarab chiqib ketadi kontent va istaganingizcha bu bilan bemalol tajriba qilib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bizda chap tarafga qarab ketyapti. Bu yerda CSS animatsiyalar bu sizning aynan fantaziyangiz bilan cheklanadi va CSSni bilish darajangiz bilan ham. Google'dan foydalaning, tez orada xudo xohlasa Infomer o'zida ham tezgina, ya'ni 2 soatda butun CSSni ko'rib chiqadigan qilib yaxshi video darslik qilamiz. Endi 2 soat deb shunchaki taxminan aytdim. Shunchaki bir kunda buni bemalol o'rganib olishingiz mumkin. Faqatgina uning ustida tajribalar qilish uchun ozgina vaqt sarflashingiz kerak bo'ladi. Va keling yana bir qiziq narsa ko'rsataman. Mana masalan deylik, page 2 ga o'tamiz va bizda aynan section content yangilanayotgan ekan, mana shu yerda biz script yaratamiz. Ya'ni JavaScript kod yozamiz va bu yerda masalan log qilamiz. Va aynan yuklandi deb yozib qo'yaman sizlarga ko'rsatish uchun va faqatgina bu page 2 faylimizda ekanligini unutmasdan hammasini saqlab, bu yerga o'tamiz, bosh sahifaga o'tib, butun loyihani yangilaymiz va sahifa 2 ga o'tadigan bo'lsam va aynan mana bu yerda konsolni ko'radigan bo'lsam, e'tibor bering, bizda hech qanaqa yuklandi degan ma'lumot chiqmayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu nimadan dalolat beradi? Bu aynan yuklangan sahifadagi skriptlar ishlamasligini ko'rsatadi. Ya'ni agar mana bu yerda u sahifa yuklangan vaqtda ishlashi kerak bo'ladigan bo'lsa, aynan ishlamaydi. Agar bu yerda qandaydir sabitya, ya'ni eventga qarab, masalan, kimdir klik bosganda alert chiqish kerak bo'ladigan bo'lsa, ishlaydi. Va bu holatda biz nima qilishimiz mumkin bo'ladi? Bu holatda biz aynan sahifa yuklanganini bilishimiz kerak va mana bu logni boshqa yerda chiqarishimiz kerak. Nima qilaman? Buning uchun shunchaki mana buni ko'chirib olaman. E'tibor bering, umuman olganda o'chirib tashlasak ham bo'ladi endi. Va bizning asosiy sahifamizga o'tib, bu yerda event yozishimiz kerak. Aynan swap.js yuklagan, sahifa yuklanganligi haqida bildiradigan event bor. Shunchaki add event listener qilaman. Agarda buning nimaligini bilmasangiz, shunchaki ko'chirib oling va ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu add event listener metodiga biz aynan avval qanday eventni ko'rayotganimizni, ya'ni kutayotganimizni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Buni aynan swap.js ning dokumentatsiyasida ham ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda events bo'limiga o'tasiz va bu yerda aynan e'tibor bering, mana buni olishimiz kerak. Ya'ni add event listener swap content replaced, ya'ni content yangilandi degan eventni olamiz. Buni yozib o'tirmaymiz, shunchaki ko'chirib olaman. Mana bu yerga tashlaymiz, hammasini chiroyli qilib formatlaymiz va keling endi mana bu yerda bizning logimizni chiqaramiz. Ya'ni sahifa yuklandi degan logimizni chiqaramiz. Buning uchun shunchaki log yarataman va yuklandi deb yozib qo'yaman. Hammasini saqlaymiz
va endi e'tibor bering, faqatgina page 2 ga emas, bizning istalgan sahifamiz yuklanganda ham bizdan yuklandi degan logni chiqayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va mana shunday holatda biz boshqa skriptlarimizni yoki boshqa amallarimizni bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Mana bunday qilib sahifani bir tomonga olaman va aynan konsolimizni bir tomonga. Endi sahifa 2 ga bosadigan bo'lsam yuklandi deydi va bu aynan mana shu yuklangandan keyin bajariladi. Chunki biz eventga aynan yuklanganini ko'rsatdik va mana bu yerda yana 2 ta bo'lib qoldi. Yana chiqayotganini ko'rishimiz mumkin. Sahifa 1, ya'ni bosh sahifaga qaytadigan bo'lsak, yana bizda event ishlayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda eventlar juda ham ko'p. Aynan eventlarning ro'yxati bor, aynan har xil narsalar, ya'ni yuklanish boshlanishi, animatsiya boshlanishi, animatsiya tugashi, xullas juda ham eventlar ko'p. Buni sahifasiga o'tib, bemalol o'zingiz tanishib chiqishingiz va o'zingizga kerakni olishingiz mumkin. Ammo o'ylaymanki, bu yerda eng keragi mana shu va yana bir narsani ko'rsataman. E'tibor bering, masalan, endi page 3 dan qandaydir ma'lumot olamiz va keling buni ko'rsatamiz. Masalan, bizning section contentimiz yuklanganda u o'zi bilan qandaydir ma'lumot tashib kelish kerak bo'ladi va bu yerda aynan data attributiga masalan shunchaki data masalan nima deyishimiz mumkin? Info deymiz va bu yerda istalgan aynan JSON kodni bemalol ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. JSONni biz bilamiz. Agar bilmaydigan bo'lsak, mana e'tibor bering, shunchaki men bu yerda qandaydir masalan ma'lumot ko'rsataman, deylik title ko'rsataylik. Title va bu sahifaning nomi bo'lib qolsin. Va bu yerda sahifamiz nomi nima? Sahifa 3 ga teng. Sahifa 3 ga. Va e'tibor bering, endi hozir mana bu yerda bizning kontentimiz yuklangandan keyin biz qidiramiz. Mana bu yuklandini ham qoldiraman va biz qidiramiz. Mana document yozamiz, query selector qilamiz, ya'ni aynan bizning sahifamizdan izlayotganimizni ko'rsatamiz va biz nimani qidiryapmiz? Aynan content klassiga ega bo'lgan section tagini qidiryapmiz. Shunchaki content klassini ko'rsataman va uning datasetiga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Keling, mana shuni hozir bizda l degan mana let qilamiz. Element degan bitta o'zgaruvchiga saqlaymiz va buni log qilib ko'ramiz. Mana bu yerda log qilamiz. Va bu yerda elementni ekranga chiqarishimiz kerakligini ko'ramiz. Aynan qaysi element kelayotganini bilishimiz uchun ham loyihamizga o'tamiz, sahifani yangilaymiz va aynan bizga kerakli sahifalarga o'tib ko'ramiz. 2 ni bosadigan bo'lsam, e'tibor bering, bizda section aynan blogini topyapti va unda hech qanaqa data yo'qligi uchun bu yerda ko'rinmayapti. Agar 3 ni bosadigan bo'lsam, bizda mana bunday data title bilan kelyapti. Demak, e'tibor bering, biz bemalol title ni olib ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, deylik, mana shu data attributini keling boshqa sahifalarimiz uchun ham qo'shib qo'yamiz. Bu yerda bizda page 4 bor. Bu yerda content klassiga ega section tagiga aynan mana shu yerda bosh sahifa deb ko'rsataman hozir. Bosh sahifa deb va endi e'tibor bering, aynan sahifamiz yuklangandan keyin biz mana bu yerda elementni topamiz, ya'ni bizning content elementimizni va agar unda JSON saqlagan bo'lsak, juda ko'plab ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Uning datasetiga murojaat qilamiz. Datasetni ekranga chiqarib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda hozir aynan array keladi, ya'ni massiv va agar mana sahifamizni yangilab ko'radigan bo'lsak, bosh sahifaga o'tamiz, hammasini yangilaymiz va 3-chi sahifaga o'tadigan bo'lsam, endi bizda mana bunday datasetimiz massiv bo'lib kelayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va bu yerda DomStreamMap deb yozilgan va uning aynan title deb nomlangan nima deyishimiz mumkin, attributi bor. Va biz ushbu title'ni bemalol o'qishimiz mumkin bo'ladi mana bunday qilib va keling mana shuni ekranga chiqarib ko'ramiz va birato'la aynan bizning dokumentimizni title'ini ham o'zgartiramiz. E'tibor bering, 2-chi, 3-chi sahifamizda mana bu yerda sahifa template deb yozilgan va biz agar sahifalarimizga o'tadigan bo'lsak, mana bu yerda sahifa template deb ko'rsatilgan. Endi biz mana bu yerda bemalol bizning aynan HTML hujjatimiz, ya'ni bizning sahifamizning title'ini o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda document title qilib ko'rsataman va uni keling mana shunga o'zgartiramiz. Ya'ni elementning, bizga kerakli elementning dataset tarkibidagi aynan title deb nomlangan attributning qiymatini ko'rsatamiz. Umuman olganda buni mana bunday qilib ham qisqartirib ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Shunchaki va mana bu ortiqcha ma'lumotlarni yozmasligimiz ham mumkin bo'ladi. Agar endi hammasini saqlaydigan bo'lsam
va mana bu yerda bosh sahifaga o'tib, sahifamizni yangilaydigan bo'lsam va e'tibor bering, mana bu o'zgaradi hozir. Sahifa 2 ga o'tadigan bo'lsam, endi bizda sahifa 2 deb yoziladi. Sahifa 3 ga o'tadigan bo'lsam, sahifa 3 va sahifa 4 ni bosadigan bo'lsak, endi bizda boshqa sahifaga o'tib ketadi, chunki bu yerda aynan swap.js ishlamaydigan qilib data no swap atributini ko'rsatib qo'yganmiz. Mana shuning bilan Swap.js bilan tanishuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, bugungi videoyimiz xuddi menga juda foydali bo'lgani kabi sizlarga ham juda foydali bo'ldi. Men buni qidirishga ancha vaqt sarfladim va topib ishlatib ko'rishga ham. Swap.js ni aynan avval masalan shunchaki veb loyihalarimizda ishlatganimizda unchalik ham ahamiyatga ega emas edi. Bu shunchaki vapros krasoti bo'lib qolardi, ya'ni go'zallik uchun, ammo bizning veb applarimizda bu juda ham muhim va sizning masalan yuzlab sahifalarga ega bo'lgan veb loyihangizni veb appda chiqarish hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Buning uchun shunchaki routlarni to'g'ri ko'rsatishingiz kerak va deylik masalan agar bizda page 4 imiz papka ichida bo'ladigan bo'lsa, mana bunday qilib ham ko'rsatishimiz mumkin bo'lardi. Shu namunani o'zingiz to'g'rilab qo'yasiz, bu yerda loyihamizda papka ochib ham qo'yishim mumkin. Va ushbu videoda yozilgan kodlarni Telegramdagi Infomer.uz kanalida yoki bu yerdan topolmasangiz Infomer.uz kanalini toping va mana bu yerda view discussion qilib bizning guruhimizda, ya'ni Infomer.uz community'da bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana shuning bilan bugungi videoyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Infomer.uz kanaliga obuna bo'lishni va mana shu video ostida izoh qoldirishni unutmang. Izohlarda sizni qiziqtirayotgan mavzularni ko'rsating va keyingi videoda aynan sizga kerakli bo'lgan muammoning yechimini ko'rsatishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlashmaymiz. Doimo sog' va salomat bo'ling.